Ассаламу алейкум. Күзәтеңіз ТТВ яңғылықтар информацион дастуры студияда Нафосат Рустамова. To'rtko'l tumani yuridik xizmat ko'rsatish markazining bosh yurist konsulta Nasiba Abdurahmonovaning yuridik xizmat ko'rsatish borasida amalga oshirilayotgan ishlari haqidagi intervyusi. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021 yil 29-iyundagi PQ 5186 sonli qaroriga asosan yurtimizning har bir tumanida yuridik xizmat ko'rsatish markazlari tashkil qilindi. Ushbu qarorga muvofiq 2021 yil 4-oktyabrdan bizning tumanimizda ham To'rtko'l tuman yuridik xizmat ko'rsatish markazi o'z ishini boshladi. Markazimiz o'z faoliyatini yuqorida aytib o'tgan PQ 5168 sonli qarori bilan tasdiqlangan nizom asosida o'z ishini olib boradi. Unga ko'ra Markaz tomonidan tumandagi 12 davlat korxona va tashkilotlariga yer huquqshunos elektron tizimi orqali yuridik xizmat ko'rsatiladi. Har bir tashkilot o'zi ishlab chiqqan buyruq, shartnoma va boshqa yuridik hujjatlarni mazkur elektron tizimi orqali markazlarga yuboradi. Markaz yurisconsultlarni ularni huquqiy ekspertizadan o'tkazib amaldagi qonunchilikka muvofiqligini tekshiradi va ular yuzasidan asoslangan ijobiy yoki salbiy xulosa beradi. Shuningdek, qonunga zid kelganlarini rad qiladi. Markaz bilan kelishilmagan holda qabul qilingan buyruq, shartnoma yoki boshqa yuridik tusga ega hujjatlar haqiqiy emas deb hisoblanadi. O'tgan 2021 yil 11-oktyabrdan shu kunga qadar markazimizda 11 tashkilotdan 1450dan ortiq hujjat kelib tushdi. Shundan 116-tasiga asoslangan salbiy xulosa berildi. Shuningdek, markaz yurisconsultlar tomonidan o'zlariga biriktirilgan xizmat ko'rsatadigan tashkilotlar xodimlarining huquqiy savodxonligini huquqiy madaniyatini yanada yuksaltirish maqsadida bir qator ijobiy ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Jumladan, bugungi kunga qadar 83 targ'ibot tadbirlari o'tkazildi. Shu bilan birga, xizmat ko'rsatiladigan tashkilotlar xodimlari bilan yer huquqshunos elektron tizimiga hujjatlarni kiritish tartiblari to'g'risida o'quv seminar mashg'ulotlari o'tkazildi. 2022 yil davomida Markazimiz tomonidan tasdiqlangan dastur reja asosida ishlar davom qildiriladi. Mudofaa vazirligi miqyosida o'tkazilgan Amir Temur jangovar bayrog'i uchun musobaqasining 2-bosqichida Shimoli-g'arbiy harbiy okrugga g'alabani olib kelgan harbiy xizmatchilarni Nukus temir yo'l vokzalida tantanali kutib olish marosimi bo'lib o'tdi. Unda Shimoli-g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi, harbiy xizmatchilar hamda harbiy okrug sharafini munosib himoya qilganlarning yaqinlari ishtirok etdi. Muvaffaqiyatli ishtiroki bilan umumiy hisobda harbiy okrugga 1-o'rinni olib kelgan yurt himoyachilari qo'mondonlik tomonidan munosib taqdirlandi. Ta'kidlash joizki, davlatimiz rahbari tashabbusi bilan 2021 yildan boshlab har yili Mudofaa vazirligi qo'shinlarida Amir Temur jangovar bayrog'i uchun musobaqasining o'tkazilishi harbiy xizmatchilarning jangovar shayligini yanada ko'tarishga, jangovar va ma'naviy, ma'rifiy tayyorgarligini oshirishga, harbiy okruglar o'rtasida sog'lom raqobat muhitini shakllantirish va harbiy xizmatchilar o'rtasida o'z kasbiga bo'lgan xizmatni yuksaltirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirlar o'rtasida o'tkazgan Amir Temur bayrog'i uchun o'tkazgan musobaqalarda shu faxrli 1-o'rinni olib yetib keldik. Shimoli harbiy okrugini shanni munosib himoya qildik va vokzalga bugun yetib keldik. Bu yerda qo'mondonimiz bizlarni yutuq kutib oldi. Hammamiz bundan xursandmiz. Biz umuman kutmagandik bunaqa narsa bo'lishini. Biz hammamizni musobaqa g'olibi uchun hammamizni tabrikladi. Xudo xohlasa bundan keyin musobaqalarda yuqori natijalarga erishib, bundan ham baland cho'qqilarga chiqamiz.
Tanlovning ikkinchi bosqichida jamoalar milliy kurash, chavandozlik, tosh ko'tarish, kitobxonlik va milliy tariximiz va Amir Temur tuzuklarini bilish kabi 5 yo'nalish bo'yicha shiddatli va murosasiz bahslarda bellashdi. Mudofa vazirligi qo'shinlarida Amir Temur jangovar bayrog'i uchun bellashuv bo'lib o'tdi va bu bellashuvda bizning jamoamiz Shimoliy G'arbiy harbiy okrugining sohibi Turon jamoasi milliy tariximiz va Temur tuzuklari bilimdoni bellashuvda faol qatnashdi. Boshqa okrug jamoalari ham shiddatli va juda faol qatnashiga qaramasdan bizda okrugimiz qo'mondonligi tomonidan yaratilgan shart-sharoitlar va imkoniyatlarda samarasi o'laroq biz faxrli birinchi o'rinni egalladik. Bu birinchi o'rinni egallaganimiz bilan okrug jamoasini tabriklab qolaman va bizga yaratib berilgan imkoniyatlar uchun kattadan katta rahmatlar aytaman. Albatta, bundan keyingi musobaqalarda ham biz jamoamiz bilan birgalikda okrugimiz shani uchun okrugimizga bundan ham yuqori g'alabalarni olib kelishga doim tayyormiz va va'da beramiz. Yakuniy natijalarga ko'ra tanlovning tosh ko'tarish va milliy tariximiz va Amir Temur tuzuklarini bilish bellashuvlarida 1-o'rinni, chavandozlik musobaqasida 2-o'rinni, milliy kurash bellashuvida 3-o'rinni hamda kitobxonlikda 4-o'rinni qo'lga kiritgan Shimoliy G'arbiy harbiy okrug jamoasi Amir Temur jangovar bayrog'i uchun musobaqasining 2-bosqichining mutlaq g'olibiga aylandi. Ushbu musobaqalardan ko'zlangan asosiy maqsad ulug' sarkardalarimizning jangovar san'at ilmi va taktik mahoratini chuqur o'rganish va avlodlarimizga yetkazish. Qo'shinlarda chavandozlik tayyorgarligini yuksaltirish, mamlakatimiz pahlavonlar yurti va jahon sivilizatsiyasining markazi bo'lganini namoyish etish, boy tariximiz va buyuk ajdodlarimiz merosini saqlab qolishdan iborat. Asosiy turdagi oziq-ovqat mahsulotlarining bozorlarda narx-navo barqarorligini ta'minlash maqsadida Beruniy tumanida qator ishlar amalga oshirilmoqda. Iste'moldagi asosiy oziq-ovqat mahsulotlarining o'z vaqtida bozorlarda bo'lishi hamda narx-navo barqarorligini ta'minlash borasida Beruniy tumanida qator ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan, asosiy turdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlari, ya'ni kartoshka, piyoz, sabzi, guruchning bozorlarda doimiy bir xil narxda bo'lishi hamda 2021-2022 yil qish va bahor mavsumlari uchun zaxirada jamg'arilib, mavjud muzlatkichlarda saqlanayotgani tuman hokimining birinchi o'rinbosari tomonidan nazoratga olingan. Shu o'rinda ta'kidlab o'tish joizki, Beruniy tumanidagi 47 ta korxonalar qishloq xo'jaligi mahsulotlarini zaxiraga ta'minlash bilan shug'ullanadi. Tumandagi Navoiy, Maxtumquli, Shabboz, Bebozor va Beruniy ovul fuqarolar yig'ini hududlarida zaxira omborlari mavjud. Salqin kunlar boshlanishi bilan joylarda qish mavsumiga tayyorgarlik mavzusi yana kun tartibiga chiqadi. Respublika hududlari qatori To'rtko'l tumanida ham qish mavsumiga tayyorgarlik boshlangan. Maxsus komissiya tayinlanib, tumanlardagi vaziyat o'rganilmoqda. To'rtko'l tumani yoshlik mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi ko'p qavatli uylarning qish mavsumidan betalofat chiqishini ta'minlash hamda fuqarolarning is gazidan zaharlanishning oldini olish maqsadida tuman hokimi o'rinbosari boshchiligida tegishli soha mas'ullari va xodimlari ishtirokida o'quv taktik mashg'uloti o'tkazildi. Maqsad hudud aholisining mavsum davomida ko'p uchraydigan is gazidan zaharlanishning oldini olish uchun tushuntirishlar berish, tabiiy gazdan noto'g'ri foydalanishning oldini olish, nosoz uskunalarni tuzatish va dud bo'ronlarini tozalashdan iborat. Mazkur o'quv taktik mashg'ulotlar davomida mutasaddi xodimlar uyma-uy kirib xonadonlardagi tabiiy gazdan foydalanish holatlari bilan tanishib, nosozliklarni bartaraf qilish va noxush holatlarning oldini olish maqsadida targ'ibot va tashviqot ishlari olib borishdi. Ishchi guruhi tomonidan aholining is gazidan zaharlanishning oldini olish maqsadida isitish qozonlari, dud bo'ronlari tozalanmoqda. Shu bilan birgalikda profilaktika ishlari ham olib borilmoqda. Beruniy tumani hokimligi axborot xizmati rahbari O'razova Aynura qisqa intervyusida 2022 yilning nomlanishi hamda tumanda amalga oshirilgan ishlar haqida ma'lumot berib o'tadi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 31 dekabr kuni xalqimizga yo'llagan bayram tabrigida yangi yilni, ya'ni 2022 yilni inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yili deb e'lon qildi. Aynan bunday deyishini umuman xalqimiz kutmagandi. Har yili yanvar oyida bo'lib o'tadigan prezidentning xalqqa murojaatida yilni nomlanishini yoki oldingi birinchi prezidentimiz tomonidan har yili 8-dekabr kuni kirib kelayotgan yilni nomlanishiga biz o'rganib qolgan edik. Mana bu yil bir alohida tendensiya, bir alohida yangilik sifatida ma'lum daqiqalar ichida ijtimoiy tarmoqlarda bu narsa bong urdi. Ya'ni 2022 yilning nomlanishi bir hammamizda qandaydir bir yangi yilda yangi quvonch, yangi marralar, yangi rejalar tuzishga asos bo'ldi. Umuman, xalqimizning
барча яхши томонларини ўзида жамлаган бир янги ғоя ўртага ташланди десам адашмаган бўламан. Сабаби 2021-йилгача бизда бир шу нарса сақланиб қолди. Бу бундан кейин ҳам албатта давом этади. Яъни давлат идораларига эмас, давлат идоралари халқга хизмат қилиши керак деган тамоилга асосланиб иш тутган бўлсак, инсон қадрини улуғлаш эса тамоилнинг узвий давоми, янги Ўзбекистон қуришда эса бу тамоил албатта бизга бир яхши хизмат қилади. Сабаби бир нарсани солиштириш керак. Энди мана орадан қанча анча йиллар ўтиб кетди. Мен ўзим 2008-йилда университетни тугатиб, туманимизга келган пайтда умуман бундай шароит, бундай маҳалла тизими ёки бўлмаса инсонларни мурожаатига нисбатан, уларни бугунги кунга қарашига нисбатан шароит ёки бошқа нарсалар тамомила бошқа кўринишда эди. Мана орадан вақт ўтиб, жамиятга янада сингиши, жамият халқнинг давлатни янаям тушуниши, улар бир-бири билан узвий боғлиқликда иш олиб бораётганлигининг ёрқин тимсолини кўришимиз мумкин. Yurtimizda qishloq xo'jaligi faoliyati bilan shug'ullanib, xalqimizga halol mahsulotlarni yetkazib berayotgan fermerlar hozir ham ter to'kib mehnat qilishmoqda. Beruniy tumanida faoliyat yuritayotgan fermer xo'jaliklarida dalalarga ishlov berish va ularni oziqlantirish davom etmoqda. Qishning goh qirovli, goh izg'inli kunlarda ham tinimsiz fermer xo'jaliklari tinim bilmasdan mehnat qiladi. Yerga ishlov berish, lazerli tekislash, yerga yer qo'shish ishlarini amalga oshirish mavsumning eng qizg'in harakatlaridandir. Yerga qadalgan urug'ning unib chiqishidan boshlab, vaqtida agrotexnik tadbirlarni amalga oshirilishi hosilning mo'l bo'lishini ta'minlaydi. Beruniy tumanidagi Gullola Xilola fermer xo'jaligida mavsum ishlari qizg'in olib borilmoqda. Texnikalar harakatini kuzatar ekansiz, so'nggi yillarda qishloq xo'jaligi sohasida fermerlarning qo'l qanotiga aylangan ishni yanada unumli bajarayotganiga guvoh bo'lasiz. Men Bibozor hududunda joylashgan Gullola Xilola fermer xo'jaligi rahbariman. Mana paxtadan, shaldan bo'shagan dala maydonlarimizni lazerni planirovka asosida tekislayotirmiz. Suvdan ekonom bo'ladi. 2022-yil hosilini 10 sentner hosil qo'shadi degan umiddamiz. Daladagi har bir mehnatning o'ziga yarasha mashaqqati bor. Buni yaxshi bilgan va dehqonchilik sohasida ko'p yillik tajribaga ega Beruniy ovul fuqarolar yig'ini hududidagi fermer xo'jaliklarida ham mavsum tayyorgarliklari olib borilmoqda. Yo'ldosh Katli fermer xo'jaligining umumiy maydoni 100 gektar bo'lib, shundan 23 gektar maydonga kuzgi g'alla ekilgan. Hozirda agrotexnik tadbirlar olib borilmoqda. O'z vaqtida yerga berilgan e'tibor yuqori hosil olishning garovi bo'ladi, deydi fermer xo'jaligi rahbari. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil topganligining 30 yilligi hamda Vatan himoyachilari kuni bayram arafasida Xorazm viloyatining Shovot tumanidagi safarbarlik chaqiruvi rezervi batalyonida kapital ta'mirdan chiqqan bir qator bino va inshootlar tantanali tarzda foydalanishga topshirildi. Ta'kidlash joizki, 2003-yilda O'zbekiston armiyasida yangi harbiy xizmat turi sifatida joriy etilgan safarbarlik chaqiruvi rezervidagi harbiy xizmat ish joyidan o'qishidan uzilmasdan harbiy xizmatni o'tash imkonini borligi bilan yurtdoshlarimizga manzur bo'lmoqda. Binolarni foydalanishga topshirish tadbirida Shimoli-g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni polkovnik Farhodjon Shermatov, Xorazm viloyati hokimi o'rinbosari, viloyat mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmasi boshlig'i Jahongir Sadullayev, Shovot tumani hokimi Hamidjon Otaxonov, nuroniylar, jamoatchilik vakillari, chaqiruvchilarning ota-onalari va yaqinlari, quruvchilar hamda o'smir yoshlar ishtirok etdi. So'zga chiqqanlar tomonidan oxirgi 5 yilda mamlakatimizda barcha tarmoqlar singari harbiy sohaga ham e'tibor ko'payib borayotgani, harbiy xizmatchilarning jangovar xizmat faoliyati bilan shug'ullanish uchun qulay sharoitlar yaratilayotgani, harbiy obyektlarning qurilishi keng ko'lamda olib borilayotgani e'tirof etildi. Men bir ayol sifatida, ona sifatida harbiy qismda yaratilgan shart-sharoitlarni ko'rib, bahoyat xursand bo'ldim. Farzandlarimiz bu yerda kamolat topar ekan, vatanparvarlik ruhi ularni beixtiyor yurak-yuragiga singib qoladi deb o'ylayman. Darvoqa, so'nggi yillar mobaynida olib borilayotgan ko'lamli ishlar natijasida butun qurolli kuchlarimizning jangovar qobiliyatini bir necha barobarga oshirishga, xalqaro maydonlardagi harbiy musobaqalarda yuqori o'rinlarni qo'lga kiritishga erishildi. 2020-yilda ushbu harbiy qismda yangi
bilan barpo etilgan 250 o'rinli askarlar yotoqxonasi hamda bir vaqtning o'zida 490 kishiga xizmat ko'rsatish qudratiga ega bo'lgan sanitar tizim binolari va isitish tizimi foydalanishga topshirilgan edi. 2021 yil Mudofaa vazirligi tomonidan ajratilgan mablag'lar evaziga bu safar 16 ta o'quv sinflaridan iborat bo'lgan 2 ta o'quv binosi, 200 o'rinli 2 ta yotoqxona, sport zali, shtab binosi hamda suv nasos stansiyasi kapital ta'mirlanib, zamonaviy mebel jihozlari va o'quv moddiy baza bilan takomillashtirilib, bayramga tuhfa sifatida foydalanishga topshirildi. Endilikda harbiy qismimizda safarbarlik chaqiruv rezerv harbiy xizmatchilari uchun jangovar ma'naviy ma'rifiy tayyorgarlik mashg'ulotlarini tashkillashtirish uchun barcha qulayliklarga ega bo'lgan va har bir o'quv fani uchun alohida zamonaviy jihozlangan o'quv xonalari mavjud. Bu askarlarimizga sifatli dars mashg'ulotini o'tish uchun imkon beradi. Bu esa mamlakatimiz jangovar qudratini yanada oshiradi. Shu munosabat bilan harbiy qism shaxsiy tarkibi nomidan ushbu sharoitlarni yaratib berganligi uchun prezidentimiz yuqori qo'mondonlik va harbiy ma'muriy sektor rahbariga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Zamonaviy trenajyor va anjomlar bilan budlangan sport zali mamlakatimiz bayrog'ini yuksaklarga ko'taradigan yosh va umidli sportchilarni shakllantirishda ahamiyatli bo'ladi. Kitob fondiga boy bo'lgan kutubxona kitobsevar yurtdoshlarimizning ehtiyojini qondirib, ma'naviy ozuqa beradi. Safarbarlik chaqiruvi rezervidagi xizmatga 18 yoshgacha bo'lgan chaqiriluvchilar olinadi va ular maxsus hisob raqamiga pul badalini to'laganlardan so'ng oylik harbiy yig'inlarga jalb etiladi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda sog'omonlikda ko'rishguncha, o'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling.